Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xudo xohlasa, mana Abdumalikjon tandirlari. Mayda tandirlar kerak bo'lsa, ro'zg'orbop hammasidan bor. Somsa tandir, yer tandir, tovuq tandir, go'sht tandir hammasidan bor, Xudo xohlasa. 2025 28 mayda, Xudo xohlasa, tandirimiz Jizzax shahriga, Jizzaxga chiqib ketyapti. Bo'yi 1.60, eniga 1.50. Mayda tandirlarimiz ham chiqib ketilyapti. Somsa tandir, bittasi uy tandirimiz. Bag'diyam akaxonlar, bo'yiga 1.80, eniga 1.60, bo'yiga 1.60, eniga 1.50, hamma razmerdan bor, aloqadamiz. Ichkarida ham tandirlar bor. Xudo xohlasa, tandirlar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bor. Xudo xohlasa, inshaalloh, olib borib o'rnatib berish xizmatlarimiz ham bor. Mana shu tandirlarimiz mana shu mashinalar lavomizda chiqib ketyapti. Bitta Navoiy tandirimiz, bitta somsa tandirimiz, bitta uy tandirimiz. 2025 28 mayda, Xudo xohlasa, Jizzaxga chiqib ketilyapti. Aloqadamiz. Telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bor. Qurib berish xizmatimiz ham bor, Xudo xohlasa. Abdumalik, zo'ri bizda. Abdumalikning tandirlari, Xudo xohlasa. Hammasi beradi.